G'azo feministlarni fosh qildi. Dunyo bo'ylab ko'pchilik singari men ham hissiy ezildim. Kunimning aksar qismini yangiliklarni tekshirish, fojia haqida o'qish va g'azodagi poyonsiz urushning mangu yakunini orzu qilish bilan o'tkazmoqdaman. Shuningdek, jismonan ham nihoyatda charchadim. Dam olish kunlarimni umidsiz xayollar surgancha piyoda yurish bilan o'tkazyapman. Agarda aksar qismimiz doimiy ravishda ko'chalarga chiqib gapirganimizda edi, bizning umumiy ovozimiz rahbarlarimizni tinimsiz o't ochishni to'xtatishga chaqirishga undagan bo'lardi balki. Jismoniy va hissiy charchoqlar o'z yo'liga. Bundan ham yomoni, g'azodagi ayollarning azob-uqubatlariga mutlaqo befarq ko'rinadigan o'z mamlakatim, Birlashgan Qirollik hamda butun dunyodagi befarq feministlarga nisbatan g'azab va adovatim kun sayin ortib bormoqda. Men har kuni ijtimoiy tarmoqlarda feministlarning fikr mulohazalari va postlariga duch kelaman. Ular o'z postlarida Hamasning 7-oktyabrdagi hujumi chog'ida Isroillik ayollarga nisbatan qo'pol xatti-harakatlari va undan keyin garovga olingan ayollarga nisbatan ham yomon munosabatda bo'lganini da'vo qilish bilan bandlar. Ushbu da'volar ortida biror asos bormi, yo'qmi, bilmadim. Har holda ayol qizlarga og'ir jinoyatlarni qo'llash sira ham e'tibordan chetda qoldirib, oqlab yoki unutib bo'lmaydigan ishdir. Ammo ayni paytda o'zini feminist deb e'lon qilgan bu shaxslar Isroilning falastinlik ayollarga nisbatan xuddi shunday qo'pol harakatlari haqida sukut saqlashmoqda. Isroilning g'azoni yillardir qamalda tutishi va to'g'ridan-to'g'ri bombardimon qilishlari 10 minglab falastinlik ayollar va bolalarni nobud qildi, mayib qildi va vayronalar ostida qoldirdi. Ular qishni uy-joy va ta'minot jihozlarisiz qarshi oldilar. Sog'liqni saqlash tizimining deyarli to'liq ishdan chiqishi, oziq-ovqat va toza suvning yetishmasligi, g'azodagi 45 ming homilador va 68 ming emizikli onalarning kamqonlik, qon ketish va o'lim xavfiga duch kelganini anglatib turibdi. Ayni damda bosib olingan g'arbiy sohilda yuzlab falastinlik ayollar va bolalar hamon qamoqda bo'lib, ko'plari sudsiz, jirkanch sharoitlarda yashashga majbur etilmoqda. Bu falokat oshkora bir tarzda o'z davrini surmoqda. Biroq Britaniyadagi va umuman g'arbdagi feministlarning ko'pchiligi bu haqda go'yoki tildan qolgan. Aytadigan gaplari yo'qdek. Nega falastinlik ayollarning musibati hisobga olinmaydi? Nega falastinlik ayollar va bolalarning kurashlari teng darajada e'tiborga loyiq emas deb ko'rilmoqda? Borgan sari shunga amin bo'layapmanki, bu shunchaki e'tibor susayishi emas, balki ko'rib ko'rmaslikka olish bo'lib, u tuzatib bo'lmas darajada shikast yetib bo'lgan axloqiy kompasning oqibati ekan. So'nggi 3 oy ichida men bu savollarni chuqur va jiddiy o'yladim. Bir paytlar o'zim hurmat qilgan mualliflarning ko'plab feministik kitob va maqolalari mutolaasiga sho'ng'idim. Ularning feminizm haqidagi tanqidini va unda nega falastinlik ayollarga o'rin ajratilmasligini tushunishga urindim. Borib-borib shu xulosaga keldimki, ular olg'a surayotgan feminizm falastinlik ayollarni birinchi navbatda Isroil yoki boshqa tashqi kuchlar tomonidan emas, balki falastinlik erkaklar tomonidan ezilgan deb da'vo qilar ekan. Ular nazdida falastinlik ayollar deyarli hech qanday vakolatga ega emas va ular gender zo'ravonligi avj olgan jamiyatning abadiy qurbonlari go'yo. Qolaversa, ularga ko'ra falastinlik erkaklar ayollarga zo'ravonlik va zulm qilish bilan nom qozongan chuqur patriarxal, diniy va ijtimoiy konservativ ruhdagi Hamas kabi guruhlarning sinonimi ekan. Aynan shuning uchun bunday qarash feministlarga Isroilning g'azoga hujumi falastinlik ayollarni Hamas changaladan ozod qilishga ko'mak beradi degan da'volarini asoslash uchun yordam beradi va urushning falastinlik ayollarga yetkazayotgan haqiqiy, jiddiy zararini mutlaqo e'tiborsiz qoldiradi. Mazkur yondashuv noto'g'ri shakllangan tarixiy qarashlarning bir qismidir. Ya'ni, hamisha feminizmning ortiga yashirinuvchi mustamlakachilik va imperiyachilik maqsadlari shu kabi xurofiy qarashlar bilan xaspo'shlanadi. Bu feministlar AQShning Afg'onistonga bostirib kirishini qo'llab-quvvatladilar. Negaki u go'yo afg'on ayollarini ozod etishni maqsad qilgan. Ammo ular
Masalan, Isroildagi chuqur patriarxal va radikal diniy jamoalarda yashovchi yahudiy ayollarni kuch bilan ozod etish haqida bahslashishni sira ham xayollariga keltira olmaydilar. Feminizmning bu shaklida hamdardlik yoki g'azab universal feministik tamoyillarga yoxud barcha ayollarga vakolat va imkoniyat berish istagiga emas, balki shaxsiy xususiyatlar va siyosiy qarashlarga tayanadi. Bunda feministlar, ayniqsa musulmon bug'doyrang erkaklarga qarshi kurashni birinchi o'ringa chiqarishadi. Bu esa ayollarni ozod qilish retorikasini uch qudrat vakillarining maqsadini kengaytirish vositasiga aylantiradi va bu ko'pincha mazlumlarni qurbon qilish evaziga amalga oshadi. Aynan shu nuqtai nazardan G'azoda o't ochishni to'xtatish zarurligiga g'arb feministlarining sukut saqlashi nafaqat ma'naviy, balki siyosiy tanazzulni ham ifoda etadi. Himoya bahonasida mahalliy xalqlarni tarixiy ezadigan mustamlakachi va imperiyachi kuchlar bilan o'zaro bog'langan va til biriktirgan feminizm shakli shu tarzda davom etadi. Bu shukunat zamonaviy mustamlaka feminizmining ramzi bo'lib, bu yerda ozod etiluvchi ayollar retorikasi chuqurroq zo'ravonlik harakatlarini ko'zdan panalaydi. Bu yordam niqobi ostidagi bosqin va ishxonlarni oqlab, falastinlik ayollarni shunchaki qutqarishga muhtoj qurbonlar sifatida ko'rsatib, ayni paytda ularning qarshilik ko'rsatish huquqini inkor etadi. Xulosa qilib aytganda, g'arb feministlarining bir yoqlama empatiyasi zo'ravonlik charxpalagini davomli aylantirib turuvchi tuzilmalarni mustahkamlashga xizmat qiladi. Ularning vazifasi barcha ayollar va zaif qatlamning kelib chiqishi yoki ijtimoiy sharoitlarning murakkabligidan qat'iy nazar, huquqlari va qadr-qimmatini himoya qilib, geosiyosiy qarama-qarshiliklardan ustun turish edi. Hamas va butun Falastin jamiyatining ayollarga nisbatan zulmiga ishora etuvchilardan tashqari, o't ochishni zudlik bilan to'xtatish chaqiriqlarini ma'qullamaydigan feministlar ham bor. Ular bu qilmishlarini neytrallik yoki murakkablik kompleksi deb ataydi. Ehtimol, aynan mazkur pozitsiya meni boshqalarga qaraganda ko'proq hayratda qoldirib, g'azabga soladi. G'azoda yuz berayotgan bunday dahshat oldida betaraf bo'lib turishni oqlab bo'lmaydi axir. Bugungi kunda falastinlik ayollar insoniy va ayollik qadriyatlariga jiddiy tahdid soladigan dahshatlarni boshdan kechirmoqda. Onalar o'z farzandlarini yalang qo'l bilan ko'mmoqda. Oilalar uylari vayron bo'lgani, hayoti barbod bo'lgani yetmaganidek, doimiy ochlik va bomba yong'ori ostida o'lim tahdididan aziyat chekmoqda. Bunday sharoitda sukunat neutral pozitsiya bo'la olmaydi. Bugungi sukunat davom etayotgan fojiyani passiv maqullash bilan tengdir aslida. Ushbu ehtiyotkor va siyosiy jihatdan neutral feministlar o'zlarida jasorat topib, o't ochishni to'xtatishga chaqirishlari uchun yana qancha inson nobud bo'lishini kutish kerak? Halok bo'layotganlar sonining ortib borishi shunchaki statistika emas. U shaxs hayotini, barbod kelajakni va feminizm asoslanadigan tamoyillarga nisbatan bevosita e'tirozni paydo qiladi. Bugungi kunda aytilmay qolgan haqiqatlar ham aytilganlari kabi katta ahamiyatga va ta'sirga egadir. Ko'plab taniqli feministlar o'zlarining gender, jins va jamiyat haqidagi doimiy nutqlarida falastinlik ayollarning kurashlari haqida lom-lim demayaptilar. Ularning platformalari muhim masalalarni yoritishga qodir bo'lgani holda, boshqalarni chetga surib qo'yishdek nozik kuchga ham egadir. Aksar hollarda yuqori darajadagi faollar va mashhurlarning g'arblik bo'lmagan ayollar haqida yozish va gapirishni istamasligi sabab ular duchor bo'layotgan muammo va tashvishlar e'tibordan chetda qolayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Ushbu maxsus sukunat feministik birdamlikning o'timliligini shubha ostiga qo'yadi. Xususan, ko'pchilik intiladigan taniqli feministlarning sukut saqlashi ularni zulmga ayni sherikka aylantiradi. Falastinlik ayollar fojiyasiga nisbatan sukut saqlash sizning muammoingiz albatta. Biroq, sukutingiz keng omma qarshisida shu qadar baland aks sado bermoqdaki, sizning butun mehnatingiz, ishingiz odamlar oldida kun sayin o'z qadri, qiymatini yo'qotib bormoqda. Agar siz falastinlik ayollarning azob uqubatlari haqida so'z ochmaydigan yoxud g'azoda zudlik bilan o't ochishni to'xtatish chaqiriqlarini ma'qullamaydigan feministlar toifasidan bo'lsangiz, mening sizdan bitta juda oddiy talabim bor. G'azodan tarqalib turgan fotosuratlarga bir boqing.
Balki siz ulardan ko'zingizni olib qochasiz. Ularni shunchaki targ'ibot deya rad etarsiz. Lekin atiga bir soniyaga o'z tarafkashligingizni va aqlli bahonalaringizni chetga surib, o'sha suratlarga yaxshilab qarang. Murg'aklarning jonsiz, qonga belangan jasadlarini ko'tarib turgan onalarning mungli ko'ziga bir on nazar soling. Oyog'i, qo'llari uzilgan, etlari tanasidan ayrilgan, kasalxona pollarida yolg'iz yotgan bolalar tasvirlariga nazar solib ko'ring. Bomba tushgan uyining vayronalari ostida halok bo'lgan oila a'zolarining qolgan kutgan jasadlarini yig'ishga urinayotgan motamsaro yosh ayollar tasvirlariga boqing. Ana o'sha suratlarga bir qarasangiz, ishonamanki, hozir o't ochishni to'xtatishni talab qilish to'g'ri emas degan o'yingiz mutlaqo xato ekaniga amin bo'lasiz. Va bu tasvirlarni chindan ko'rganingizdan so'ng, siz hamon neytral bo'lishni, sukut saqlashni yoxud islomiy zulm haqida gapirishni istar ekansiz, unda o'zingizni feminist deb atamay qo'yavering. Maryam Aldosseri, Yaqin Sharqdagi gender tengligi tadqiqotchisi.